Big Shox studiyası takdim etdi. Toylar toyga ulansın. Toy ulansın g'aznaga. Güzel toylar qilmoqlik nasib etsin hammaga. Nozi ne'matga to'la kamtarog'ona dasturxon. Yegan ichgan savobdir. O'tganlarga soyabon. Shunday shodlik xurramlik tark etmasin dillarni. Alloh o'zi qo'llasin o'zga chin qullarni. Tashvishga ko'nmasin bu hayot. Behuda ko'z yoshingiz oqmasin. Yurtdoshim bir umr yashang shod. Boshingiz to'ylardan chiqmasin. Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Bizni taniganlar, bilganlar. Barcha-barchangiz yaxshi kuningizda, yaxshi kuningizni 10 yildan keyin, 20 yildan keyin, 30, 40, 50 yildan keyin do'stlar davrasida, oila davrasida, xizmatingizda Big Shox video studiyasi. Yaxshi kuningiz azizlar. Faqatgina professionallarga ishoning. Rossiyaning turli joylarida qolaversa, Tojikistonda o'z shogirdlari Yunusov Proha sizning xizmatingizda. Yana bir bora qaytaramiz. Yaxshi kuningizni faqatgina professionallarga ishoning. Big Shox video komandasi mana shu nomerlar orqali topib olasiz. Big Shox.